2023 yilning birinchi choragi o'z nihoyasiga yetdi va bir qator hamkor tashkilotlar o'tgan vaqt mobaynida bajargan ishlari yuzasidan hisobot va rejalar xususida ommaviy axborot vositalariga va keng jamoatchilikka hisob berishmoqda o'zbekiston respublikasi tovar xomashyo birjasi aksiyadorlik jamiyati tovar bozorlarida birja mexanizmlarini joriy etish natijalari va istiqbollari mavzuida matbuot anjumani o'tkazdi hozirgi lavhamiz shu haqda birja sohasida amalga oshirilayotgan ishlarni o'tgan yilning mos davriga solishtirsagina o'sish va o'zgarishlar ko'zga yaqqol tashlanadi misol uchun yigirma yil 1 choraki yakuniga ko'ra birja savdolari orqali 25.4 trillion so'mlik to'rt yuz qirq oshiq turdagi mahsulotlar sotildi shu bilan birga bu savdolarga 1600 dan ziyod yangi mijozlar ro'yxatdan o'tkazildi va jalb qilindi bundan tashqari elogistika nuqta uz ex nuqta uz portali orqali ikki butun o'ndan ikki mingdan ziyod shartnoma imzolangan bu sonlarni o'tgan yilning birinchi choragi bilan solishtirganda bir butun o'ndan besh barobar ko'proqni tashkil etadi shuning bilan bir qatorda elektron do'kon orqali ham bir qator bitimlar imzolangan elektron do'kon orqali jami biru o'ndan to'rt trillion so'mlik bir yuz oltmish sakkiz yarim mingta shartnomalar tuzilgan bo'lib o'tgan yilning mos davriga nisbatan o'sish to'qqiz yarim foizga kuzatilgan bu vaqt mobaynida umumiy qiymati oltmish olti butun o'ndan besh milliard so'mlik o'n olti mingdan ziyod avtoa raqam shaffof tarzda onlayn sotilgan kundan kun shaffoflashayotgan tizim esa xalqaro tashkilotlar tomonidan ham e'tirof etilmoqda jumladan fitch fit xalqaro reyting agentligi bilan bizning tovar xomashyo birjasini b ya'ni barqaror kutilma darajasida deya e'lon qilgan ro nurkin tursunov muhamdadali amadjonov ovoz uchun toshkent